Bismillahir Rahmanir Rahim. Sot harfi so, yo'g'on. Yuqorida th o'tdi, chuchksa, ya'ni tilning uchini ikkita tishning orasidan chiqaramiz, ya'ni tepasidan 3 ta nuqta keladi, tagida qayiqcha bo'ladi. U s harfi, ya'ni s harfi o'tdi, sin harfi s, o'zimizni s ga o'xshab ketadi. Bu sot, yo'g'on sot. Buni o'sha tilning uchi pastiga tishga tushib turadi-da, go'shtli tomon, ya'ni tilning oxiri go'shtli tomon tepa tanlayiga ko'tariladi. Shunda yo'g'on bo'ladi. Birinchidan, ikkinchidan sotni ham tepasidan a kesib o'ga aylanadi. So qilib o'qiymiz. Xo'p, mana sot alohida shakli, so'z boshida, so'z o'rtasida, so'z oxirida. Faqat nuqta kelsa, keyingi darsga o'tsak kerak, dot harfi bo'ladi. Dot. Nuqtasi sot harfi. Xo'p, o'qiymiz. Sunduqa. Qani tebratamiz, sukunli kelganda. Sunduqa. Sandiq degani. Sunduqa. D-ni usini cho'zaman. Nega udan keyin vav keldi? Vavning hech qanday harakati yo'q. Sunduqa. Sotni yo'g'on qilib o'qiyman. Sunduq yoki sunduq emas, sunduqa. N bu harf. Pastga tushsa b bo'lar edi, sub deb o'qilardi. Bu nuqta tepada bitta turibdi, sun. N da to'xtadim, nega tepasida dumaloq belgi. Sandiq degani. Sodiqoni, sobun. Sodiqoni. Xo'p. Sodiqoni, ikki do'st degani, sotdan tepasidan a keldi, uni o'ga aylantirdim. Sa qilib o'qimaymiz. Sodiqoni, ikki do'st degani mana ikkita do'st turishibdi. Sobun, sobun, sotdan tepasidan a keldi, o'ga aylantirdim. Birinchidan va buni cho'zdim. Sobun, sovun degani. Misbah, misbah, chiroq. Misbah h harfi, m harfi, sot harfi. Misbah. Pastda bitta nuqta b tepaga chiqib qoldi, nega aylandi? Misbah chiroq. Sodiqoni, ikki do'st degani. Sodiqoni, ikki do'st. Sunduqa, qani tebrataman, sunduqa qilib. Sobun, sovun. Basol. Basol, piyoz. Sotni tepasidan a keldi, o'ga aylantirdim. Basol, piyoz. Hayson, ayg'ira, ayg'ir ot. Hayson, n harfi, h harfi, yumshoq h. Xo'p, sot harfini yozilishi mana alohida shakli, so'z boshida, o'rtasida, oxirida mana chiziqchadan pastda bo'lar ekan. Bitta nuqta qo'ysam, bu dot harfi bo'ladi, uni o'tamiz inshaalloh. Misbah, chiroq degani. Misbah, basol, piyoz. Basol, piyoz. Sobun, sovun. Sunduqa, huna. Huna nima edi? Bu yerda degani. Sunduqa, sunduq nima edi? Mana sandiqa, yodingizda qolsin. Sandiq bu yerda. Misbah, jamil, jamil, jamil. Yodimizda bo'lsa kerak, chiroyli degani. Misbah, jamil, chiroyli. Misbah nima edi? Mana. Chiroqqa mana. Misbah chiroq. Misbah jamil, chiroyli chiroq degani. Bugungi darsimiz shundan iborat.